bojxona bojining 2 barobariga qisqarishi import avtomobillar narxiga qanday ta'sir qiladi? Assalomu alaykum. Yurtimizga oid eng so'nggi axborotlar bilan Elparvar News. Eng so'nggi axborotlarni sizga taqdim etamiz. O'zbekiston shaxmat federatsiyasi faoliyati to'xtatib qo'yilishi mumkin. Bu korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi bergan bayonotda ma'lum bo'lmoqda. Matbuot kotibining qayd etishicha, agentlik shaxmat sport turini yanada rivojlantirish bo'yicha davlat byudjetidan federatsiyaga ajratilgan mablag'larning maqsadli sarflangani hamda ehtimoliy korrupsiya holatlari yuzasidan o'rganish ishlari o'tkazilgan. Aniqlanishicha, O'zbekiston shaxmat federatsiyasiga 2020-2021 yillar davomida davlat byudjetidan mablag' to'g'ridan-to'g'ri ajratilmagan. Faqatgina Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori bilan tasdiqlangan sport va ommaviy jismoniy tarbiya tadbirlarining respublika kalendar rejasiga asosan o'tkazilgan sport tadbirlari uchun Turizm va sport vazirligi tomonidan mablag'lar moliyalashtirilgan. O'zbekiston Respublikasining hududida favqulodda holat joriy etilgan taqdirda ijtimoiy tarmoqlarda Uzun tuman tez tibbiy yordam bo'limi, Chaqar mahallasi shaxobchasi feldsheri chaqiruv manziliga piyoda borib bemorga tibbiy xizmat ko'rsatganligi aks etgan video lavha tarqaldi. Ushbu holatga Sog'liqni saqlash vazirligi munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, Surxondaryo viloyati Uzun tumanida joriy yilning 13-fevral kuni soat 20:06 da tuman tez tibbiy yordam bo'limi Chaqar mahallasi shaxobchasiga shu hududda yashovchi 76 yoshli fuqaro tomonidan chaqiruv kelib tushgan. Aniqlanishicha, chaqiruv kelib tushgan vaqtda 103 xizmatiga biriktirilgan Damas rusumli avtomobil vaqtinchalik texnik ko'rikka yuborilgan bo'lgan. Shu sabab feldsher shaxobchadan 70 metr uzoqlikda yashovchi fuqaro xonadoniga piyoda borgan. Shuningdek, texnik nosoz bo'lgan avtomobil o'rniga qisqa vaqt ichida texnik soz holatdagi boshqa Damas rusumli tez tibbiy yordam avtoulovi Chaqar mahallasi shaxobchasiga biriktirib berilgan. O'zbekistonda jamoat transporti yo'nalishlarining magistral, halqa, bog'lovchi va yetkazib beruvchi turlari joriy qilinishi munosabati bilan tariflarning ham yangi tabaqalashtirilgan turlari joriy etiladi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Toshkent shahar jamoat transporti tizimini yanada rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan tasdiqlangan. Toshkent shahar jamoat transporti tizimini 2025 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi belgilangan. Tabaqalashtirilgan tariflar yo'nalish turi, metropolitenda qatnov masofasi va transport turidan kelib chiqqan holda shakllantiriladi. Bojxona bojining 2 barobarga qisqarishi import avtomobillar narxiga qanday ta'sir qiladi? Import avtomobillar narxi taxminan 10%ga arzonlashishi mumkinligi, bu o'zgarishdan asosan chet el mashinalarini minadigan badavlat qatlam manfaat ko'rishi aytilmoqda. O'zbekistonda import qilinadigan avtomobillar uchun bojxona boji stavkasi 2 barobarga 30%dan 15%ga pasaytirilishi kutilmoqda. O'zbekistonga xorijdan avtomobil import qilishda to'lanadigan to'lovlar bir qancha omillarga bog'liq. Avtomobilning yangi yoki eskiligi, ishlab chiqarilgan yili ham inobatga olinadi. Xarid narxi, avtomobil ishlab chiqarilgan hamda import qilinadigan mamlakat, dvigatel turi va hajmi. To'g'ridan-to'g'ri bojxona to'lovlari va yig'imlaridan tashqari import qiluvchi shaxs 15%, shuningdek, utilizatsiya uchun to'lov ham to'laydi. Bojxona chegarasidagi avtomobil narxi oldi-sotdi shartnomasida ko'rsatilgan yoki xalqaro narxlar katalogi bo'yicha belgilangan qiymatlarda hisoblanadi. Ijtimoiy tarmoqlarda noodatiy kiyingan xorijiy film qahramonlarini eslatuvchi odamlar poytaxt ko'chalarini kezib yurgani aks etgan video tarqaldi. Toshkent shahar ichki ishlar bo'lim boshqarmasi jamoatchilik o'rtasida muhokamalarga sabab bo'lgan ushbu holat bo'yicha munosabat bildirdi. Bayonotda ajabtovur kiyimdagi shaxslar Zo'r TV telekanali ijodkorlari tomonidan suratga olinayotgan yangi ko'rsatuv qahramonlari ekani, ularning videolari fuqarolar tomonidan tasvirga olinib, internetga tarqatilganligi ta'kidlangan. Film personajlari aks etgan videolar ko'plab fikr-mulohazalarga sabab bo'ldi. Ushbu kadrlar Zo'r TV telekanalining yangi o'g'irlangan niqob dasturi uchun tasvirga olingan. Shu munosabat bilan ijodiy guruh jamoat joylariga chiqarilgan. Ba'zi yurtdoshlarimiz buni boshqacha talqin qilgan. Yaqin kunlarda o'g'irlangan niqob dasturi Zo'r TV telekanalida efir yuzini ko'radi, deb telekanal xodimlaridan birining izohi keltirilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bo'lim boshqarmasi fuqarolarga odamlar o'rtasida sarosima keltirib chiqaradigan asossiz ma'lumotlar tarqatmaslikka chaqirgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shulardan iborat edi. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizgacha salomat bo'ling.